Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'qish uchun kontrakt to'lovi 1,5-2 million so'm. 2018-2019 o'quv yilidan oliy ta'lim muassasalarida to'lov kontrakt summasining oshirilishi ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi, deb yozadi Ma'rifat nashri. Shundan so'ng Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi rasmiy veb sahifasi hamda Telegram kanalida masalaga sharh berildi. Sofsavdo.ru endi Abu Sakida soch va soqol chiqaradigan, 1 oyda 10 kg semirtiradigan, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan va ko'plab ishonchli mahsulotlarni Sankt-Peterburgdagi Abu Sakhi telefon do'konidan ham topishingiz mumkin. Tez kunda Moskvadagi do'konda ham sotila boshlanadi. Sizni Sadovaya ulitsa 32 da kutamiz. Moskva va Peterda metrogacha dastavka qilib beramiz. Dastavka pullik. Agar manzilimizga o'zingiz kelsangiz, ancha arzonga tushasiz. Do'konimizda soch va soqol chiqartiradigan maxsus apparatlar ham topishingiz mumkin. Sharhda keltirilishicha, oliy ta'lim muassasalarida o'qitish xarajatlarining asosiy qismi, ya'ni 91% ish haqi va stipendiya to'lovlari uchun sarflanadi. Shu jihatdan to'lov shartnomasi asosida o'qitish qiymati respublikadagi eng kam ish haqi miqdoriga bog'landi. Joriy yil 15-iyuldan respublikada ish haqi va stipendiyalar miqdori 7%ga, 1-sentyabrdan oliy ta'lim muassasalari professor o'qituvchilarining oylik maoshi o'rtacha 25%ga oshirilganini qisman qoplash lozimligi, aks holda o'quv yili yakuniga kelib oliy ta'lim muassasalari byudjetida taqchillik kuzatilishi ham hisobga olingani ta'kidlandi. Bir nafar talabani o'qitishning o'rtacha xarajati 10,5 million so'mni tashkil etib, to'lov kontrakt summasi o'rtacha 8,7 million so'm etib belgilandi. Ko'pchilikning e'tiroziga sabab bo'lgan jihat to'lov shartnoma pulining daromadlarga nomutanosibligidir. Sal avvalroq Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari Abdurashid Abduqodirov va Rasul Kusherbayev to'lov shartnoma pulini kamaytirish bo'yicha o'ziga xos taklif bilan chiqqan edi. Taklifimizga ko'ra, bakalavriat ta'lim yo'nalishlari bo'yicha belgilangan kvotadagi 69200 o'rinning eng yuqori balni qo'lga kiritgan birinchi 12% to'liq davlat granti asosida, keyingi 12% 45% to'lov shartnoma asosida, keyingi 12% 60% to'lov shartnoma asosida, keyingi 12% 85% to'lov shartnoma asosida, qolgan 52% esa to'liq to'lov shartnoma asosida ta'lim olsin, deydi deputatlar. Natijada 10 mingga yaqin talabaga to'lov shartnoma summasini to'lashda 2 barobargacha yengillik yaratiladi. Qo'lga kiritilgan balga nisbatan rag'batlantirish kuchayadi va nihoyat moliyachilar uchun eng muhim bo'lgani, amaldagidan taxminan 1.8 milliard so'mdan ko'proq mablag' kelib tushadi. Bu mablag' evaziga ijtimoiy himoyaga muhtoj talabalarga yordam ko'rsatish ham mumkin. Ikkinchidan, amaldagi tartibga ko'ra to'lov shartnoma puli hisobidan talabaga stipendiya to'lanadi. Agar shartnoma puli to'liq to'lanmagan bo'lsa, talabaga stipendiya berilmaydi va holanki stipendiya talabalarni ijtimoiy himoyalash uchun belgilanadi. Deputatlar to'lov yukini kamaytirish uchun talabaga yoz oylari stipendiya bermaslikni, shu oylar uchun belgilangan stipendiya miqdoridagi summani kontrakt pulidan chegirib tashlashni taklif qilmoqda. Bundan tashqari, stipendiya amaldagi eng kam oylik ish haqi miqdorida to'lansa, shartnoma summasini 1.7 million so'm yoki 5.3 million so'mgacha qisqartirish imkoniyati tug'iladi. Sodda qilib aytganda, talaba bermaydi ham, olmaydi ham. Bunda davlat byudjeti hech qanday zarar ko'rmaydi. Facebook ijtimoiy tarmog'i foydalanuvchisi Umid G'afurov Germaniya, Xitoy, Yaponiya hamda O'zbekistondagi o'rtacha ish haqi va oliy ta'lim olishning 1 yillik narxini solishtiradi. Masalan, Xitoyda o'rtacha oylik maosh 950 AQSh dollari bo'lib, oliy ta'lim olish uchun yiliga 1500 AQSh dollari to'lanar ekan. Yurtimizda esa o'rtacha oylik 120 AQSh dollari. To'lov shartnoma puli esa 1055 AQSh dollari. Yangi narx bo'yicha Umid G'afurov oliy ta'lim muassasalarida to'liq shartnoma asosida o'qishni joriy etish evaziga shartnoma narxini 2 barobargacha arzonlashtirishni taklif qilmoqda. Shuningdek, uning fikricha, jahondagi nufuzli oliy ta'lim muassasalarida bo'lgani kabi, eng namunali 25 talabaga to'lov shartnoma pulini qaytarib olish imkoniyati berilsa, eng intiluvchan va bilimli 5 talaba chet elga malaka oshirishga yuborilsa, bu ta'lim sifati yuksalishiga xizmat qiladi. Ayrimlar Germaniya, Yaponiya kabi davlatlardagi tartib bilan mamlakatimiz oliy ta'lim muassasalaridagi to'lov shartnoma pulini solishtirish orqali bir yoqlama munosabat bildirmoqda, deydi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev. Chunki Yaponiyada shartnoma puli o'rtacha oylik ish haqi miqdoriga yaqin bo'lsa-da, talabalarga stipendiya deyarli to'lanmaydi.
Mamlakatimizda shartnoma pulining 3,5-7 million so'mi stipendiya tarzida talabaga qaytarib berilishini inobatga olish zarur. Agar bizda ham stipendiya to'lanmaydigan bo'lsa, shartnoma puli 1,5-2 million so'mdan oshmaydi. Bu o'rtacha oylik ish haqidan unchalik katta farq qilmaydi. Yana shuni ham inobatga olish kerakki, har yili to'lov shartnoma asosida talabalikka tavsiya etilganlarning 90-95% o'qishni davom ettiradi hamda o'quv yili davomida 0.5% gacha talaba pulini to'lay olmagani uchun o'qishdan chetlatiladi. Ijtimoiy tarmoqlardagi fikr-mulohazalarga asoslanib aytish mumkinki, oliy o'quv yurtida o'qishning fuqarolar manfaatlariga xizmat qiladigan moddiy imkoniyatlarga mos tartiblarni ishlab chiqishni davr talab etmoqda. Bu borada mutaxassislar va faol fuqarolar tomonidan asosli takliflar o'rtaga tashlanmoqda, ammo mutasaddilar negadir jim. Sofsavdo.ru endi Abu Sakida. Soch va soqol chiqaradigan, bir oyda 10 kg semirtiradigan, bir oyda qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan va ko'plab ishonchli mahsulotlarni Sankt-Peterburgdagi Abu Sakid telefon do'konidan ham topishingiz mumkin. Tez kunda Moskvadagi do'konda ham sotila boshlanadi. Sizni Sadovaya ulitsa 32 da kutamiz. Moskva va Peterda metrogacha dastavka qilib beramiz. Dastavka pullik. Agar manzilimizga o'zingiz kelsangiz, ancha arzonga tushasiz. Do'konimizda soch va soqol chiqartiradigan maxsus apparatlar ham topishingiz mumkin.